Go'zalliklarni ko'rishga tayyormisizlar? Bu qovurdog'imni assorti, yonidagi patnisi. Mana, judayam zo'r qilib terilgan, olti xil narsa qo'yilgan assortisini шпажка siga. Qaranglar, qanaqa go'zallik, дракон фрукт lari bilan. Bu yoqda mana жульен. Жульен somsa 20 ta qilindi. Katta katta жульен somsalarimiz mana, baland baland, past past, pakana pakana emas. Ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda перзола doskamiz, atrofida куриный бедрышка lar и o'rtasida kartoshka по-деревенски lari bor. Bu yoqda mana qovurdog'imni основной tog'orasi. Mana, chiroyli qilib yasatdik. Ichlarini sizlarga ko'rsatdim. Mana, bitta joydan chiqib ketyapti hamma narsa. Idishlari o'zimizdan bo'ladi. Sizlarga qilib beramiz. Kelgan yig'ininglarni o'tkazganinglardan keyin olib kelib tashlaysizlar.